Saylab yoqqa olay. Tayyorgarlikni qattiq qilganman-da. Qishloqqa masalasida menimcha meni ismimdan ham ko'proq sizlar oxirgi vaqtlarda mendan qishloqi kim degan savolni ko'proq beryapsizlar. Umuman olganda men shu savolni xullas. Tilim aralashib ketdi, kechirasizlar. O, donat kelib qoldi. Bax Dev. Assalomu alaykum. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bu YouTuber. Baxsus. Assalomu alaykum. To'g'rimi? Mayli, savolga qaytamiz. Qishloqqa masalasida oxirgi paytlarda men o'zimni ismim nimaligi haqidagi savoldan ham ko'proq qishloqi kim degan savolni ko'proq eshityapman. Va bu savolga hozir men to'liq qilib javob bermoqchiman. Shuning vaqtdan beri artefakt men edim. To'g'rimi? Mana men hozir sizlarga o'zimni ko'rsatdim va tovushimdan tushunishingiz mumkin. Men o'sha artefaktman. Qishloqqa keladigan bo'lsak. Qishloqqa esa u ham men edim. Tushunyapsizlarmi? Shuncha vaqtdan beri qishloqi va artefakt bitta odam edi. Umid qilamanki, hafsalangiz bir bo'lmadi. Ha, rostdan ham men umuman hazillashayotganim yo'q. Shuncha vaqtdan beri artefakt va qishloqi bitta odam edi. Oldingiz ochilib qoldimi? Balki orangizda kimdirlar buni shunchaki bilgandir va bu sirligini ham bilmagandir. Minecraft o'yini haqida nima? Hozir o'qiydi. O'qiy olmayapman. Minecraft o'yin haqiqatdan telefonda o'ynasa bo'ladi. Un qatdan olsa bo'ladi. Bilsiz e'tiboring jiyanlar so'rashib sizni ko'p kuzatishadi. Donat uchun rahmat. Bu savolga yana bitta donat. Shunchaki omad. O'zim mayli o'qiydi. O'qishni bilmayman. Shunchaki omad. O'zim ham oylik daromadingizni so'ramoqchi edim. $100 dan balandmi pastmi? Donat uchun katta rahmat. $100 baland, mayli shuni aytay. Xo'sh, nima deyotgandim? Ha, shuncha vaqtdan beri qishloqi va artefakt bitta odam edi. Ha. Xuddi shunday. Lol qoldingizmi? Nimaga yig'layotgan smileylar? Yig'lamanglar axir. Men ataylab buni shu vaqtgacha aytmagandim, sababi videoga bo'lgan qiziqishingiz tushmasligi uchun. Sizlarga video qandaydir ikkita personajning suhbatidek tuyulishi uchun shu qancha vaqtdan beri aytmagandim. Yo'q, yana bitta daraxt. Biz bilgandik, biz kutgandik. Ha, bilganlar ham bor edi menimcha. Hamma hayron qolyapti. Yig'lamanglar, degan. Men umid qilamanki, hafsalangiz bir bo'lmadi. Shuncha vaqtdan beri bu ikkita odamning emas, bitta odamning o'zi bilan o'zi qilgan suhbati ekanligini bilganingizdan keyin. Yana bitta donat. Donatlar bir kuni jam bo'ldi. Assalomu alaykum. Nima gap? Albatta sifatli dublyaj Kars o'zbekcha kanalida. Sizga ham salom, donat uchun rahmat. Ha, shuncha vaqtdan beri artefakt qishloqi bitta odam edi. Ya'ni bitta odam unga ovoz berardi. hayron qoldingizmi? Masalan, men hayron qolgan bo'lardim. Umid qilamanki, bundan keyin meni ko'chada quvlab yurishmaydi. O'ldirish. Unda nomida kom edi. Nima? 7 yulduzchalar bor edi. Xullas, ko'pchilik unda sizlarda yana bitta savol paydo bo'lishi mumkin. Yana bitta kichik bir savol paydo bo'lishi mumkin. Xo'sh, mayli, sen ovoz berar ekansan, tushundik. Unchalik ham xafa bo'lmadik. Umuman olganda bilgandik. Yig'laydigan smiley ham tashamaymiz. Deyishinglar mumkin yoki demaysizlar. Unda qishloqni kim boshqarardi deyishingiz mumkin. Bu savolga ham albatta javob beraman. U haqida to'liq gapirib berayotgan ekanman. Bu savolga ham albatta javob berishim kerak. Xo'sh, qishloqi personajini shuncha vaqtdan beri ko'p odamlar boshqargan rostini aytsam. Uni har safar har xil odamlar boshqarishi mumkin edi. Kimning vaqti bo'lsa, masalan, Shohruxning vaqti bo'lsa, Shohruxga Minecraft o'ynab o'raylik. Mana shu qishloqqa ko'rinishda bo'lib turasan derdim. U ham nicho derdi. Husanga aytishim mumkin edi. Hattoki jiyanimga aytsam ham u ham o'ynab berishi mumkin edi. Lekin ba'zi paytlarda men hattoki hech kimni chaqirmasdan mod ishlatishim ham mumkin edi. Mod orqali personajni boshqarib qilsa ham bo'ladi. Yana bitta Servisning admini va moderatori Rashidovdan salomlar, lekin kecha buni battlda yutdik. Donat uchun rahmat.
Sizga ham salom. Ha, bizni kecha o'zimizning shaxsiy serverimizda battleda yutib qo'yishdi. Umuman olganda men hozir ping deb bahona qilishim mumkin, lekin yo'q. Biz yutqazdik. Hamma yig'layotgan smaylik tashayapti. Afsus. Xullas shunaqa gaplar. Qishloqi endi kim ekanligini bilasiz. Qishloqi kim ekanligini bilasiz. Ha? Bilmadim endi nima deyishdi. Shuncha vaqtdan beri videolarda men o'zimga o'zim gapirib, ssenariy tuzib, ba'zi ssenariy tuzmasdan ikkala personajga ham ovoz berardim. Xullas, menimcha bu savolga javob oldingiz. Endi streamning asosiy qismiga o'tsak ham bo'ladi tantanali ravishda. Bu ham bo'lsa, Hoytel. Bu qayerdan buni endi olib tashish kerak.